شرف لي أن أتحدث إليكم في افتتاح المؤتمر الدولي الافتراضي. Buxoroni islom olami madaniyati poytaxti ekanligini nishonlayotgan ekanmiz. Bu yurt islom sivilizatsiyasining eng muhim markazlaridan biri ekanligidan g'ururlanamiz. Negaki, bu zamin barcha islom ilmlarining rivojiga katta hissa qo'shgan. Bu yurtning buyuk olimlaridan biri Imom Abu Mansur Maturidiy bo'lib, u hidoyatda boshlovchi imom, mutakallimlar imomi, ahli sunna raisi, zohid imom nomlari bilan sharaflangan zotdir. Imom Abu Mansur Maturidiy islom tafakkuri tarixida katta o'rin tutadi. U Mavaroun nahrida paydo bo'lgan va islom olamida tarqalgan sunniylik maktabi asoschisidir. Maturidiylik bir necha bosqichlarni bosib o'tgan. Maturidiylik yo'nalishida ko'plab allomalar paydo bo'lgan. Misol uchun Najmiddin Nasafiy, Sadiddin Taftazoniy, Ali Kamol bin al-Humam, keyingi davrning eng yirik olimlaridan Shayx Muhammad Zohid al-Kavsari va Abul Hasan an-Najvilar shular jumlasidandir. Maturidiylik fiqh va kalom ilmlarida Hanafiy mazhabi bilan bog'liq bo'lib, aqlga katta e'tibor qaratgan. Maturidiy Tavhid kitobida shunday deydi: Din bilinadigan asl ikkita narsadir. Biri vahiy, ikkinchisi aqldir. Imom Maturidiyning taqlidni qoralagani va aqliy nazariyani ishlatish lozimligiga urg'u bergani, ilmga bu ikki narsasiz yo'l yo'qligiga dalillar keltirgani hozir ham ilm ahliga ulkan eslatmadir. Musulmon olimlarining xotiralarini tiklash, avlodlarni bir-biri bilan bog'lash, o'zlikni anglash va umumiy xotirani shakllantirish uchun umumiy va xususiy kolleksiyalarda saqlanayotgan qo'lyozmalarni nashr qilish orqali islom merosini tiklash biz uchun kelajak avlodlar oldidagi muqaddas burchdir. Aynan bu yo'lda O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi va Islom sivilizatsiyasi markazi bilan muvofiqlashtirish va hamkorlikda Samarqanddagi Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazida ISESCO'ning mintaqaviy qo'lyozmalar markazini tashkil qilinishi bo'yicha bitim imzolanganidan o'z mamnunligimni izhor qilaman. O'zbekiston xalqaro Islom akademiyasi va Imom Maturidiy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi bilan o'zaro e'tiborga molik sohalarda, ayniqsa ISESCO'ning kelajak sari yo'llari loyihasi doirasida meros, san'at, adabiyot, o'zaro hamjihatlik va muloqot, umuman gumanizm orqali hamkorlik qilishga tom ma'noda tayyorligimizni alohida ta'kidlab o'taman.